Videongiz mana shunaqa oddiy holatdan mana shunaqa удар grafikaga o'tish uchun nimalar qilish kerak? Keling, to'liq ko'rib chiqamiz. Birinchi o'rinda aytib o'taman, juda ko'p odamlar buni shuncha obunachi yig'sak yoki shuncha layk yig'sak, shuncha kommentariy yig'sak sizlarga o'rgataman derkan. Sizlardan hech narsa so'ramayman, shunchaki поддержка da bo'lsanglar bo'ldi. Chunki kerakli narsani menga berib bo'lgansizlar. Shaxsan men bunaqa grafikani chiqarish uchun mana bu VN programmasidan foydalanaman va bu mutlaqo tekin. Albatta, biz grafikani to'g'irlash uchun filtrdan foydalanamiz. Va kirganimizdan keyin ikkinchi tomonga o'tsak, anchagina sozlamalar chiqadi. Demak, bu yerda birinchisi ekspozitsiya, buni 10-15 atrofida qilganimiz yaxshi. Ikkinchisi kontrast, buni ham xuddi shunaqa 10-15. Яркость o'ta yorug' bo'lib ketmasligi uchun -5, -10 atrofida eng yaxshi variant. Ikkita ranglar berish, bunda 20-30 atrofida qilsak, ikkalasiga ham anchagina yaxshi bo'ladi. Va keyingisi vignetка. Vignetка mana bu chiroy uchun qoralashtiradi yonni, 20-30 atrofida bu ajoyib. Yakunida esa резкость, bu videomizni qanchalik tiniq bo'lishi rol o'ynaydi va качество si uchun buni qanchalik baland qilsangiz, shunchalik yaxshi, lekin 25-30 atrofi ajoyib va qolganini o'zingizni xohishingizga qarab qo'yasiz. Qo'shimcha tarzda video chiroyli chiqishi uchun bitta narsani o'rgataman. Asosiy joy o'tgandan keyin videoni 0.2x, 0.3x, 0.4x gacha sekinlashtirsangiz, bu undan ham ajoyib bo'ladi. Agar sizlarga foydam tekkan bo'lsa, xursandman.